Devam etmemiz. Endilikda yo'qotilgan mobil telefonlarni qisqa vaqt ichida topish imkoniyati biroz bo'lsa-da kengayishi mumkin. Gap shundaki, mamlakatimizda begona shaxsga tegishli mobil qurilmaning IMEI kodi, ya'ni xalqaro o'ziga xos identifikatsiya kodini o'zgartirish qonun bilan taqiqlab qo'yildi. Mavzuni muxbirimiz Maqsuda Shirinboyeva davom ettiradi. Shu paytgacha yo'qotilgan yoki boshqa birovning nomida bo'lgan mobil qurilmalarning IMEI kodi o'zgartirilib, uni sotib yuborish va undan g'araz maqsadlarda foydalanish holatlari ko'plab uchrab turardi. Endi esa bunga chek qo'yiladi. Ayni davrgacha boshqalarga tegishli mobil telefon qurilmalarining IMEI kodi o'zgartirilishi ba'zi hollarda fuqarolarning mulki begonalashib ketishiga sabab bo'layotgan edi. Amaliyotda uchrab turardi. Misol uchun jabrlanuvchi o'zini telefon qurilmasini yo'qotib qo'ydi. Yo'qotib qo'ygandan so'ng uni topib olgan shaxs yoki o'g'irlagan shaxs borib turib, turli xildagi dasturlar yoki bo'lmasa uchinchi shaxslarga berib, IMEI kodini o'zgartiradi. O'zgartirgandan so'ng bu telefon qurilmasi topilmasligi mumkin. Mana shunaqangi holatlarni oldini olish maqsadida ham mana shu norma qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi jinoyat protsessual kodekslari hamda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilindi. Qonunga muvofiq mobil qurilmalarning xalqaro identifikatsiyalash kodi yoki abonent qurilmasining identifikatsiyalash modulini qonunga xilof ravishda o'zgartirganlik uchun ma'muriy javobgarlik belgilandi. Bunga asosan huquqbuzarlik sodir etish qurolini musodara qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 15 barobardan 20 barobargacha jarima jazosi belgilandi. IMEI kodlar bilan bog'liq mazkur norma huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish hamda ularni fosh etishga yordam beradi. Maqsuda Shirinboyeva, Jahongir Qosimov, Yoshlar.